şogirdlari ta'mirlash bilan shug'ullanishdi, faqat klassik mashinalarni. Klassik qimmat mashinalarni ta'mirlashadi. Ha, o'zi 1 so'm turadi, o'sha shodan qimmat mashinalarni tuzatadi. Mana oddiy misol, kecha biz borganimizda o'g'lim aytadi, 28 ming dollarga olingan nimada? Oddiy Mercedes mashinani pozolochini qilyapti 42 ming dollarga. Qirg'in pozolochini ushbu tepasiga tilla nima qoplash 42 ming dollar. Endi unga plus xizmati ham bor. Tashqari. Ha, tashqari. O'sha demak, bular ona o'sha nimaga yaqin o'rtada mana shu nimalar ko'raman. Qanaqa klassik mashina, qaysi nimalar kirishini. Bular qadimiy mashinalar hisoblanadi. O'sha nimada Ferrari yo bo'lsa, boshqa qimmat mashina bor. O'sha klassik mashinalarni yoki prestijli mashinalarni ta'mirlashi mumkin. Atak manakan orzon mashinalar qayta ta'mirlashmaydi. Hattoki har yili 2 marta qayta yozda yoz paytida nimada kuzda ve erta bahorda toshqin bo'ladi. Musson yomg'iri deymiz buni. Musson yomg'iri paytida suv toshqini bo'ladi. Shu suv toshqinida mashinalar elektromobillar ayniqsa juda ko'p Tesla'da ishdan chiqadi. Ishdan chiqqan Tesla'ni qayta ta'mirlamasdan ular tashlashadi. Endi so'zat yo'q. Yana savol bilan murojaat qilamanmi? Bilmadim. Mana elektromobillaringizda akkumulyator batareyasidan tashqari yana qanaqa kamchiliklar ko'proq? Buni kamchiligi hozir bizda faqat bu muammo kamchilik yo'q hisobi, kamchilikni o'zlari keltirib chiqarishyapti. Ko'proq aloqa mana elektromobillarni zaryadka qilish uchun mana bu toklarimiz 2.2 volt. Bunga qo'yilgan simlarga e'tibor berishmaydi. Sertifikatlangan simlar bo'lishi kerak, mis miqdori normada bo'lishi kerak. Hech bo'lmasa 85% akkumulyator zaryadlash muddati qisqarib boradi. Bundan tashqari ko'proq mana e'tibor bering, uylarga o'rnatilgan, xonadonga o'rnatilgan hech qaysi bir xonadonda yo'qki, 3 zazimleniya deymiz. Ohm kuchi qanaqa bo'lishini sizlar yaxshi bilasizlar, mana o'qiyapsizlar. Ohm kuchi 0 atrofida. Qo'shgan bo'lsa xo'ja kursinga, ya'ni oddiy armaturadan qo'shiladi. Armaturada koks moddasi bo'lgani uchun tok o'tkazish qobiliyati past bo'ladi. Unda hech bo'lmasa profil yo'q bo'lmasa uvolniyadan qo'yish kerak. O'sha alohida mutaxassis buni bilib qo'yish kerak. Agar bilmay qo'yilsa, zazimleniya yo'q bo'ladi. Zazimleniya yo'q bo'ldi degani akkumulyator batareyalari noto'g'ri zaryad olayotganligi bo'ladi. Noto'g'ri zaryad olingandan keyin akkumulyator ishdan chiqadi. Hozir o'rnatilgan quyosh batareyalari ham o'zini faoliyatini tezda qo'yib yonib ketyapti. Tok katta, tok o'tkazish qobiliyati past bo'lgan simlarni qo'yishyapti. Mis miqdori past. Mutaxassis odam mastinda o'rnatayotgan. O'rnatgan odam mutaxassis emas. Bu yangilik albatta, to'g'ri o'sha nimalarni bu o'sha kubararkamiz bichakadan Rahmatilla bo'ldimi o'sha. Men Telegram bilan mana ikkita mana nima shogirdi. Masalan, xalaq bergin deb chaqirdim. Bo'ldi. Bezo gapir. Mana elektromobil haqida. Masalan, savollarni berib olaman. Dvigatelda hozircha muammosi yo'q, chunki dvigatel unaqa haliga masalan deylar seriozni ishga beradigan joyi ham yo'q. Asosiy abtol bilan ishlaydi. Abtol bilan aylantirmaydi, ya'ni tok, faqat tok o'tadi xolos. Muammosi unga suv